Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Mushvaqtana xayrli bo'lsin. Biz bugungi darsimizda kompyuterimizga nihoyatda alohida bo'lgan bir yumshoq detalni qashlaymiz. Bu yumshoq detalningki alohida xususiyati kompyuterimizda Wi-Fi bo'lsin, mayli simliq tor bo'lsin, buning hozirning o'zida dal vaqtida qanchalik tushiryotidi va yoki qanchalik chiqaryotidi, ya'ni kompyuterimizning torining ishlatishchanligini, qanchalik ishlayotganligini naq maydonda dal ko'rsatib turadigan bir yumshoq detalni qachilaymiz. Bu yumshoq detalniki asli ismi NetSpeed Monitor degan detal. Bu yumshoq detalniki ikki xil nusxasi bor. Qarasanglar 64 va 86 deb. Ya'ni 86 deganimiz 32 bitlik, 64 bitlik deganimiz 64. Ya'ni x64 deganimiz 64lik. Hamda kompyuterimizniki 32 bitmi yoki 64 bitmi buni qanday ko'ramiz degan vaqtda kompyuterimizniki ya'ni MyPC yoki ODDNOW deganning ichiga kelib yoki mening kompyuterim deganninki o'ziga kelib mouse o'ng knopkasini bosgandan keyin eng astidagini bosamiz. Bosgandan keyin mana shaklda kompyuterimizning sistemasining tipini va qattiq detalning ba'zi bir uchurlarini ko'rsatib berdi. Ast tarafda Windows sistemimizningki ochqichini ko'rsatib berdi. Unda bo'lganda qarasak, menga mana system type. Bu yerda 64 deb ko'rdinglar, orqada men 64. Ya'ni agar 32 bit bo'lgan bo'lsa, kompyuterimiz bu yerda 32 deb ko'rinadi. Shunlashqa men buningdan 64 deganni tushirman. Bosgandan keyin tez suratda tushirdi. Hamda meniki ulanmasini men videoningki ostidagi izohat qismiga, ya'ni shu description, shu izohat qismiga qoldirib qo'ymay, shu yerdan tepib tushirib olsanglar bo'ldi. 64 bitlik kompyuter ishlatganlar 64 bitlikni 32 bitlik kompyuter ishlatganlar 32 bitlikni qachilib olsanglar bo'ldi. Unda bo'lsa men tushirib bo'ldim. Tushirgan yerdan ochayli. Ochgandan keyin buni biz ustal ustiga olaylik. Ustal ustida buni. Hamda boshqa detallardan farqli bo'lgan qachilash bir usul bor. Chunki bu yumshoq detal biroz ko'na yumshoq detal bo'lganligi uchun hozirgi biz ishlayotgan sistema Windows 10 ning eng yangi nashr bo'lganligi uchun ba'zi bir moslashmasliklar bo'ldi. Shunlashqa biz normal detal qachilganga o'xshash qo'sh chekib qachisak mana shaklda askar chiqdi yoki askarishni izohatlaydigan bo'lsak Windows XP, Windows Vista va 7 deganga o'xshash ilgirki sistemalarga xos bo'lganligini eskartib va qachilanmaydiganligini oxirlashtirishimiz kerakligini chiqardi. Bu shaklda oxirlashtiramiz. Endi buni qanday ochamiz, yana qanday qachilaymiz degan vaqtda mush qachilash programmasining o'ziga kelib, mouse o'ng knopkasini bosgandan keyin mana shaklda chiqadi. Chiqqanda eng orqadagini yoki eng ostidagini bosamiz. Bosgandan keyin mana shaklda chiqadi. Endi qaraydigan bo'lsak, buni bosamiz. Buni bosgandan keyin chiqqan birinchi tanlanmani bosamiz. Bosgandan keyin bu avtomatik sistemaga moslashtirdi. Shuning bilan biz buni bosamiz. Qaraydigan bo'lsak, ABM'ga o'xshash emas. Hozir mana keyingi qadam degandek yerda next deganga o'xshash xat chiqdi, ya'ni normal qachildi degan gap. Shundan biz keyingi qadam dedik. Keyingi qadam dedik. Bu yerdan qo'shilish belgisini bosdik va keyingi qadam qachilaymiz. Qachilash buyruq kelgan vaqtda shundoq degani bosamiz. Bosgandan keyin qachilinib bo'ldi. Endi biz ma'loni o'chiramiz. O'chirayotgandan keyin endi hech qanday yerda ko'rinmaydi. Qarasanglar, hech qanday yerda ko'rinmaydi. Endi vazifa boshqaruvchiga kelib, mouse o'ng knopkasini bosgandan keyin bu shaklda bir tizimlik chiqadi. Chiqqan vaqtda tizimlikning eng ustidagisini yechib, buning ichidan NetSpeed Monitor deganni bosgandan keyin qarasanglar, bu yerda mana bir ko'znak ochildi. Endi buning tilini ingliz tili tanlaymiz. Endi bu yerda qaysi xil tipdagi torni ishlatganligimizni tanlaymiz. Masalan, birinchisi PCI deganimiz simliq tor. Aslida masalan Wi-Fi ishlatgan bo'lsanglar 802 deganga o'xshash Wi-Fi ningki nimasi chiqadi, ismi chiqadi.
men kompüterimde sımlıq tor işletkenligim üçün sımlıqni tanlayman va bu yerga qarmasaqmı bo'ldi. Buning o'zi ishlatgan torimizningki sonliq ma'lumotini mush o'ringa saqlab mangdi. Bunimi bu yer orqali o'zgarsanglarmi bo'ldi. Unda men save'ni besib oxirlashtirdim. Qarasanglar o'ng tarafda bu yerda U va D orqali ikki xil ism bilan chiqaribdi. Masalan, upload, download. Bu yerda nima demakchi? Hamda buningki orqadagi tushirayotgan yoki bu yerda harakatlanayotgan qimmat qarasanglar key, bit, s debdi. Har sekundiga key bit holatda hisoblayotdi. Biz buni o'zimiz bilgan qimmatlarga aylantirish uchun, o'zgartirish uchun bu yerga kelib mouse o'ng knopkasini besib, bu yerda configuration deb bor. Buni bosgandan keyin mana bir ko'zak chiqadi. Qarasanglarmi yana bu yerdan ishlatayotgan torimizningki tipini simliq tor yoki Wi-Fi shaklida tanlaymiz. Tanlagandan keyin bu yerda braid deganni bosgandan keyin qarasanglar KBS, MBS bu shaklda tiplar bor. Bizningki ko'p uchraydigan qimmatlarimizdan biri bo'lgan KBS va MBS bor. MBS qilsanglar bo'ldi yoki KBS qilsanglar bo'ldi. Texnik tafsillarga ko'rmoqchi bo'lsanglar KBS qilsanglar bo'ldi. Buni bosamiz. Undan keyin layout degan qarasanglar bu yerda bu yerdagi xatlarningki fontini tanlab turgan yer bor bu yerda. Undan keyin bu yerda buningki rangini tanlaydigan yer bor. Amma yerga qarasanglar download, upload degan bu yerda mana bu shaklda qisqartirildi. Biz buni o'zimiz yozib olsaqmi bo'ldi, uyg'urcha yozsaqmi bo'ldi. Masalan, tushirish. Hammaga chiqarish. Hamda qaraydigan bo'lsak, apply deganni bosaman. Qarasanglar bu yerda mana chiqarish, tushirish deb chiqyapti-da, ko'ryapsizlar. Configuration qayta kelay. Qayta kelgandan keyin bu yerdan layout kirib, bu yerdan fontni tanlasaqmi bo'ladi. Masalan, UKIG ningki tor deganni tanlayib baqali, apply deganni bossak, mana shaklda chiqadi mana. Chiqarish, tushirish deb. Men eng ilgirki fontni yaxshi ko'rganligim uchun eng ilgirki fontga qaytib ketaman. Bu nihoyat go'zal bir shaklda chiqadi ekan. Bunimi ishlasakmi bo'ldi ekan. Hamda bu yerdan buning cho'ng kichikligini tanlaymiz. Qarasanglar mana bu shaklda cho'ng kichiklikka tangishilda yana layout kirib, buni nihoyat normal bir shaklda ishlasak mana chiqarish, tushirish degan shaklda chiroyli chiqdi. Yana qaytadan yechib, bu yerdagi chiqarishning oldiga bir bo'shliq qo'yib bersak, mana shaklda chiqdi. Mana Hamda qaraydigan bo'lsanglar yana mouse o'ng knopkasiga kelib, bu yerda buni bosgandan keyin qarasanglar qanchalik ishlatganligimizni bu yerda tafsiliy ko'rsatadi. Masalan, vaqtidan tortib hammani. Hamda bu yerdan KB deganni bossanglar, hozir men qanchalardan tortib taki hozir qadar 152 kilobayt to'g'ri ishlatibman. Avatgan va tushirgan bo'lib, jami bu shaklda. Undan keyin bu yerdagi day degan kun degandan month ya'ni oy deganni bossak, bir oydagi 2020-yili 2-oydagi umumiy tushirgan yoki chiqargan umumiy qimmatlarni bu yerdan ko'ra olamiz degan gap. Cho'qim kompyuterimizda torning xoslik almashgan vaqtda, ya'ni simliq tordan Wi-Fi almashgan vaqtdami, o'dilliq bu yerdan o'zgartirib turishimiz kerak. Oxirida eskartilgan bir o'rin torimiz Wi-Fi'dan simliqqa yoki simliq tordan Wi-Fi almashgan vaqtda bu yerdan o'zgartirib turishimiz kerak. O'zi avtomatik o'zgarmaydi. Buni bilib olsanglar bo'ldi. Undan darsimiz mushachi bo'lsin. Texnik ko'p qarindoshlarning foydalanish uchun o'zaro tarqatib qo'yishni, kanalimizning taraqqiyoti uchun videolarimizga yaxshi ko'rish, ya'ni bosh barmoqni besib qo'yishni unutmag'aysizlar. Allohga omonat.